Hamdam. Assalomu alaykum, rahmatga. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Uzr-ovora qilib qo'ydim. Va alaykum assalom. Sen chaqirasan, ovora bo'laman. Bo'sh, ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi aka. Yuribmiz, duoingizni qilib. Kim bu aka? Ko'zdan xolroq joyda uchrashaylik deganimga tushungandirsan. Ha, ke tushundim. Tushungan odamni sadaqasi ketsa arziydi. Menga qara. Men endi bu o'yindan chiqaman. Yo'q, o'zing ishlayverasan. Ha, ke tinchlikmi? Bu o'yinga kirgan odam osonlikcha chiqolmaydi. Endi men birinchi bo'laman-da. Shu kungacha gap so'z bo'lmagandi. Bundan keyin ham gap so'z bo'lmaydi. Ja, g'alati ishlar bo'lyapti aka. Yoki biror o'yin boshladingizmi aka? Hech qanaqa o'yin yo'q. Ko'ngli to'q bo'lsin. Ulushimni qaytarasan. Qolgani bilan o'zing ishlayverasan. Aka, ulushingizam oz pul emas. Harakatingni qil. Meni tushunding deb o'ylayman. Omon bo'l. Nima, sen meni yosh bola ko'ryapsanmi? Nurik. Nabi Hamdam aka. Qayerdasan? Ishda. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Tushuntirib ro'y gapiring aka. Bu odam. Qaysi odam? Rahim aka bor-ku. Ha. Qanaqadir o'yin boshlagan. Ko'nglim sezyapti shuni. O'yin boshlagan bo'lsa, ehtiyot bo'lishimiz kerak aka. Shunaqa shekilli. Menga qara. Eshitaman aka. Bugunoq buni izidan tushgan. Tushundim. Nima ish qilyapti? Kim bilan ko'rishyapti? Nima bilan shug'ullanyapti? Hammasini menga yetkaz. Xo'p bo'ladi. Tushundingmi? Tushundim aka. Hammasini siz aytgandek qilaman. Men bosh bilan ko'rishim kerak. Assalomu alaykum Farhod amaka. Anodir, qalaysiz? Yaxshimisan? Va alaykum assalom. Bering menga, men qoldiraman. A bu Mavlononi ko'rar kunam bor ekan-ku, a? Safardan qaytdingizmi? Ha, shunaqa. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, shukr. Bu tomonlardan nolish, noshukrlik bo'ladi mulla yigit. A ishlab yuribmiz. Farhod amaka. Nega siz meni faqat mulloyingdan mulloy yigit deysiz? Qayerda ishlashimni bilasiz-ku? Savollari g'oyat o'rinli, Mavlono. Sizni ko'proq aqli raso kishilarga o'xshatulman. Shu bois shunday degim keladur. Ha. Darvoqa bir g'azal esimga tushib qoldi. Agar shoshmayotgan bo'lsangiz. Uzr, Mavlono. G'oyat shoshib turgandim. Uyga bormasam bo'lmas. Mayli. Men ketdim ustoz. Ma'qul, ma'qul. Yaxshi boring. Xo'p.
Yaxshi qoling, Mavlono. Siz ham yaxshi boring. Salomat bo'ling. Mayli, xo'p. O'sh, sen nima qilyapsan, bo'layaptimi? Ha, tugatdim aka. Mana kaliti. Ertalab kelganingda hammasini aytganim yo'q edi. Sezdim aka. Sovuq kallaga bir fikrlashaylik dedim-da. Ochig'ini aytaman. Sen bilan boshlagan ishimiz hech oxiriga yetmadi. Rahim aka, menga ozgina vaqt bering. Gapimni oxirigacha eshit. Senga berilgan vaqt biznes uchun katta bir muddat edi. Boshida o'zini oqlamagan loyiha keyin ham oqlamaydi. Tajribamdan kelib chiqib aytyapman senga. O'zingni qiynayapsan. Bo'lmaydigan ishni bo'ldirmoqchi bo'lyapsan. Tan olaman. Bu meni ham xatoim bo'ldi. Erkakchasiga aytsam, muvaffaqiyatsiz loyiha bo'ldi. Rahim aka, yana ozgina pul tiksak, ishlarimiz yurishib ketadi. Bir narsa aytaman, ko'nglingga olmaysan, xo'pmi? Biznesda halol bo'lish kerak. Ko'ngling toza, amaling to'g'ri bo'lmasa, ishing yurishmaydi. Shuncha tikilgan pullar joyiga ketganida, bu kun bo'lmasdi. Shuning uchun pullarni joyiga qo'yasan. Bu nima deganingiz aka? Ertalabdan odamni bir tinqiganingiz yoqmadi-da. Nima demoqchiligimni tushunib bo'lding. Agar niyating pok, halol bo'lganida, Xudo yo'lingni o'nglardi. Rahim aka, tuhmat qilyapsiz. Tuhmat? Qanaqa tuhmat? Meni oldimdan chiqib kimlar bilan gaplashganingni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Aka. Jim bo'l. Tushunding? Joyiga qo'yasan. Sen bilan hazillashayotganim yo'q. Hammasini birdan qaytarib bera olmayman. Meni tushunding. Xo'p aka. Bir gap esingdan chiqmasin. Bu yo'lga kirdingmi? Erkakchasiga o'yin qil. Bo'lmasa, o'zingni boshingni o'zing yeysan. Aka deb hurmatingizni qilganman. Ko'p gapirmang. Menga qarshi chiqmoqchi bo'lyapsanmi? Aytishadi-yu, it semirsa egasini qopadi deb. Qani, tur bekda. Bu gaplarni ham ko'tarish boshimizda bor ekanda, aka. Nadaxon, assalomu alaykum, Nodir aka, qalaysiz? Yaxshiman, o'zing yaxshimisan? Bo'lyapti aka, qalaysiz o'zingiz? Charchamayapsanmi? Rahmat. Qachon keldingiz aka? Bir necha kun bo'ldi. Bilasan, bizning ish qiyin. Davlat qayoqqa yuborsa, o'sha yoqqa boramiz.
Aka, bilasiz, sizga anchadan beri havas qilaman. Hozir harakatlarimni kuchaytirganman. O'sha siz aytgan programmalarda ishlashni o'rganyapman. Ha, yaxshi uka. Mana buni hisoblab bergin uka. Voy. Yo'q aka, sizdan pul olmayman. Yo'q. Qo'y sencha. Men buni olib qo'y. Xafa bo'laman olmasang. Xo'p, sen qachon ishga kirsang, o'shanda menga bir ajoyib choyxona qilib berasan. Maylimi? Xo'p bo'ladi aka. Sizga yo'q deb bo'lmaydi. Yaxshi. Uka, uydagilaringizga salom ayting. Bo'pti nodir aka. Bo'ptimi? Yana kelib turing. Bo'pti, bo'pti. Kutaman. Xo'p, qaytdim o'zingga. Olib qo'yver. Yana biror narsa kerakmi? Yo'q. Hozircha hech kim bezovta qilmasin. Xo'p bo'ladi. Qayerlarda yuribsan? Gaplashib olishimiz kerak. Katta o'yinga aralashib qolding. Birovlarning qo'lida o'yinchoq bo'lmoqchimisan? Gapni eshit. O'yinni to'xtataman. Ko'p chiranma. Bir narsa esingdan chiqmasin. Buzoni yugurgani somonxonagacha. Qattiq adashding bola. Qattiq adashding. Sen o'zi aslida ovchilarni qo'lida xo'raksan. Birovlarni ilintirasan. Keyin o'zing yem bo'lasan. Ana olib keldim. Qani oling. Bu yer ovqatlari juda ham menga yoqadi-da. Tinchlikmi, o'rtoq mayor? Sen bilan anchadan beri bir masalani maslahat qilmoqchi edim. Lekin senga aytganim bilan nima o'zgarardi? Bemalol menga aytsangiz bo'ladi. Sir saqlashni bilaman-ku. Bu sir emas. Shunchaki o'ylab qoldim. Singlim Zilola ancha vaqtdan beri Nodir bilan gaplashib yurgan ekan. Bilmagan ekanman. Nima deganingiz bu? Nodir anu sinfdoshingizmi? Ha, o'sha. O'rta mayor, axir Nodir yaxshi bola. Siz eng yaqin do'stingiz bo'lsa. Uni ustiga Silizni xafa qilib qo'ymasa kerak. Ha, bilaman. Lekin Nodir ko'p safarda bo'ladi. Singlim o'zi yolg'iz qoladi deb o'ylab qoldim. Axir menga qarang, o'rtoq mayor. Siz o'zingiz ham shu sohani odamisiz. To'g'rimi? Singlingizga bu hayot baribir tanish-ku. Ha, to'g'ri aytasan. U baxtli bo'lsa bo'ldi. Albatta. Asosiysi shu. Yaqinda to'ydi endi. Ha,
Dedem ham shunaqa deyaptilar. Singlim baxtli bo'lsa bo'ldi. To'g'ri aytasiz. Ol. Baxtli bo'lsin. Oling, ol. Anchadan beri bu yerga kelasanmi? Ha, men ham kelib turaman. Oling. Ana undan oling. Dada, charchamayapsizmi? Ertadan kechgacha ishlayverib charchab qolmayapsizmi? Endi charchasang ham nima qilasan o'g'lim, ishda. Ha, oldingizdan chiqib ketgan odam kim? Xafaroq ko'rinadi. Endi biznes o'zi shunaqa o'g'lim. Bir kun xursand bo'lasan, bir kun xafa. Aytadilar-ku, yaxshi bo'lsang oshingni, yomon bo'lsang boshingni yeysan deb. Biznes ham shunaqa o'g'lim. Ha, to'g'ri. Hayotda ham shunaqa ko'dada. Gaping to'g'ri o'g'lim. Odam hayotda qanday bo'lsa, biznesda ham shunday bo'lishini bilib borar ekansan. Bir oldimga kel deganingiz uchun kelaverdim. Yaxshi qilsan. Ishlarimizni bir ko'r. Nimalar qilayotganimizni, kimlar kelayotganini bil. Baribir bir kun emas, bir kun shu yerga kelib o'rnimni egallaysan. Xo'p dedi. Ha, ikkinchi tushgacha qolasanmi? Sheriklarim bilan tanishtirardim tushlik bo'xona. Bilmadim dedi. Ishlarim bor edi. Mayli, mayli. Sen boraver. Men ozgina ishlarim bor. Xo'p. Yaxshi qoling. Xo'p o'g'lim. Alo. Zilola, qayerdasan? Assalomu alaykum, Nodir aka. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, alo. Ha. Uydamisan? Ha, uydaman. Sen bilan ko'rishishimiz kerak. Nimaga? Tinchlikmi? Senda zarur gapim bor. Ko'rishmasak bo'lmaydi. Seni ko'rmoqchiman. Kelishdikmi? Xo'p, mayli. Xo'p. Bo'pti. Kechagi sovchilar dadangga yoqmadi qizim. Shuning uchun sendan so'ramoqchi edim. Balki unga ko'ngling bordir-a? Yo'q, yo'yi. Men unda ko'nglim yo'q, xavotir olmang. Hali o'qishim bor uning ustiga. Turmushga chiqish niyatim yo'q. Men ham xuddi shu gaplarni ularga aytdim. Eshitdim, oyi. O'qishda meni orqamdan qolmay yuribdi. Menga qara, balki Nodir akangami yoki Furqatga aytib qo'yaymi? Oldinga yaqinlashmaydigan qilib qo'yishadi. Yo'q, oyi. O'zim tushuntirdim. Choydan qo'y. Xo'p, bo'ladi. Akam bilan juda ham jahli chiqdi. Nimaga? Men noroziman dedilar. Yo'q. Nimaga? Nima sababdan? Bilmadim. Nega norozi bo'ladi? Hayronman. Axir hammadan ko'proq u meni yaxshi biladi-ku. Hozir qo'ng'iroq qilaman. Yo'q, yo'q, hazillashdim. Hazillashdim. Ular ham rozi bo'ldilar. Qo'rqib ketdingizmi? Hayron bo'ldim. Botir singlisini mendan boshqa hech kim baxtli qila olmasligini biladi-ku. Yo'q, rostdanmi? Ha. Xo'sh, nimaymiz? Oldin o'tiraylik-chi. Menimcha, ukiz bizdan ancha oldinlab ketibdi. Nega unaqa deyapsan? Bilmadim. Bizni to'yni kutadiganga o'xshamaydi. Nega? Ana, orqangizga qarang.
Ancha sho'x chiqdi bu bola. Shunaqaga o'xshaydi. Qayoq qarayapsiz? Yuring o'tiramiz. Nima bo'ldi? Menga bu yer yoqmayapti. Boshqa joyga bora qolaylik. Nimaga? Bu yerni kofesi yaxshi edi-da. Xolasang sen o'tir, men ketdim. Qayoqqa? To'xting. Assalomu alaykum dadaxonaga. Qalaysan Bobur, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Mahallada yangilik bo'pti. Opang Zilolani to'y bo'layotgan ekanmi? Siz qayerdan eshitdingiz aka? Ha, bilasan-ku. Gap magazinchilar, taksilar orasida birinchi bo'lib aylanadi. Uka? Bilaman, bilaman. Siz mahallamizda 007 sizku? Javob olasan-da, uka. O'zi ham o'tgan ketganni g'ibat qilaverasizlar-da. Xo'sh. 18300. Mayli aka, sog' bo'ling. Rahmat. To'yga aytishingizdan chiqmasin, ha? Xo'p, bo'pti. Furqat. Oke. To'xtab tur. Bugungidek ko'rib qochib ketish yaxshi emas, uka. Uyalib ketdim-da. Bunaqa zo'r kiyim olib qayerga yo'l olding? Tashkiliy ishlar bor edi. Ha, yaxshi, yaxshi. Uka, Menga qara. Men yo'qligimda juda taltayib ketibsan. Bir vaqt topib gaplashib olishimiz kerak. Xo'p aka, bo'sh vaqtim bo'lganda tushundingmi? Xo'p. Bu rahim deganlari o'z boshimchalik qilmayaptimi? Rahim akaning rejalari menga umuman yoqmayapti. Menga ham rahim aka hamma loyihalarni to'xtatib qo'ydi. Bunga biror sabab bormikan? Xabarim yo'q. Bekordan bekorga bunaqa bo'lmasa kerak. Men ham shuni o'yladim. Biron nima qilishimiz kerak? Xo'sh. Nimani maslahat berasan? Uni o'ldiramiz. Bir kun men ham shunaqa mashina olmoqchiman desam, pulingiz bormi o'g'lim deb dadam so'rab qolsalar bo'ladimi? Ha, dadam o'zing mehnat qil, izlan.
Mehnat qilib halol topgan mashinangni minib yursang mazza qilasan dedilar. Tarbiya bu bolam. Oyi, o'zi aniq bir narsa sezdingizmi? Kechalari dadang birdaniga uyg'onib ketadigan odam chiqasibdi. Dori ichadigan odam chiqasibdi bolam dadang. Yo'q. Sog'liqlardan shikoyat qilmagandilar-ku. To'g'ri, qachon shikoyat qilmaganlar. Lekin oxirgi payt kim bilandir uzoq gaplashadigan odam chiqasibdi. Alo, Nodir, qayerdasan? Tinchlikmi, Botir? Nima bo'ldi? Chetroq joyga o'tgan. Mana o'tdim. Nodir, hozir men aytgan joyga kelishing kerak. Tushuntiribroq gapir, nima bo'ldi? Men aytgan joyga kelgan, iltimos sendan. Thank you.